o'sha texnikum davrida doimiy aloqada bo'lib darsdan oldin darsdan keyin kelib aktiv bo'lganim uchun informatika faniga o'sha uchun a juda baland juda yuqori bo'lgan o'sha davrda programmistlik kompyuter remonti hattoki printerlarni zapravka qilish u paytlarda bizni davrimizda matrichniy printerlar bo'ladi lazerniy printer hayolda yo'q edi bizni paytimizda mishka bo'ladiyu kompyuterni mishkasi sichqonchasi sichqoncha bo'lmagan sichqonchasiz kompyuterlar bo'lgan to'rt yuz sakson olti 486, ibm to'rt yuz sakson oltida ishlaganmiz sichqoncha bo'lmagan windows degan narsa bo'lmagan ms dos dasturi bor edi ms dos dasturida bo'lardi faqat klaviaturada ishlangan keyin chiqqan bu narsalar yani, to'rt yuz sakson olti besh yuz sakson olti kompyuterlar bo'lgan o'sha paytda tenikom davrida keyin yani shu informatika faniga juda chuqurlashib şey, o'qituvchim o'rniga dars o'tardim o'zim tengi bolalarga o'zim tengi o'zim tengi bolalarga dars o'tardim o'zim parallel kursdoshlarimga dars o'tganman o'sha paytlar bitirar bitirmas yani ish olib qolishgan man qisqa muddatgayu lekin ish oplib qolishgan lekin u ish ha ular ko'rishgan o'sha kutgan natijalarini berganman shekilli endi yosh bo'lganman informatika fanidan darsga olib qolishgan o'sha paytda lekin man xohlamaganman uzoq muddat dars berishni e, nimagaki ayerda o'zimni ustimda ishlashni xohlaganman lekin manda o'shanda dars de, o'tishdan ko'ra o'rganish muhimroq edida o'tayotgan darslarim e, o'zimni qoniqtirmas edi o'zimni qoniqtirmasedi avvalo kompyuterlar yangi kirib kelgan dasturlar u paytda internet degan narsa yo'q bo'lgan umuman adabiyotlar bo'lgan o'sha paytlarda adabiyotlar o'qib o'rganilgan hozir internetdan ommaviy axborot vositasidan har qanday inson o'rganib o'qib o'rganishi mumkin bizni davrimizda o'qimasa o'rganilmagan adabiyotlar asosan rus tilida bo'lgan eslayman qishloq sharoitida rus tilidan yaxshi o'qimaganmizmi man o'zlashtiraolmasdan rus tilidan qiynalganman juda ham tildan qiynalgan adabiyotlar o'zbek o'zbek adabiyoti bo'lmagan kompyuterda u paytda rus tilida o'qib tirishib qiynalib o'rganganman bir yilga bormadi bir yilga bormadi bir yilga bormadi keyin dadam kirganlida firma ochishgan edi o'sha davrda balans hozir ham mavjud hozir ham yurgizyapmiz bu firmani balans firmasi bor kompyuter buxgalteriya markazi o'sha davrda o'sha davrda programmistlik operatorlik bilan programmistlik kurslari bor edi kompyuterlarni o'sha dasturchiliklar dasturchilikda programmistlik dasturchilik kursi juda ham qiziq bo'lganda nimaki biz buyerda operatorlik kursini tamomlab kun davrida kompyuterni nazariy jihatdan qisman o'rganib nima qilganmiz dadam firma ochganlaridan keyin men o'qituvchilik faoliyatimni tezroq tashab, tezroq borgim kelganda bag'da o'qituvchilikka ehtiyoj bor man texnikumda qo'rashim kerak lekin men b yerda qolsam xayolimda bilimdan qolib ketayotganimni his qildimda o'zimni ustimda ishlashim kerak deb o'yladimda nazarimda qolib ketayotgandek bo'ldimda tepani o'tayotgan darslarim auditoriyani qoniqtirayotgan bo'lsada mani o'zimni qoniqtirmas edi man xato qilyapman deb o'ylayverardim vaholonki atrofdagilar xato qilmayotgan bo'lishi mumkin lekin xato qilyapman to'liq tushuntirib berolmayapman shu narsani kompyuterni o'rganishim kerak o'z ustimda ishlash kerak ha endi shunaqa bo'lsa kerak